Yaxşım sılır, çarçımıyam sılamı, kayfiyyatlı yaxşımı. Ki YKB şaftan birini bolunu kuzup broni plonke gibi appa yalnızı. Otta seriyoz niklentimiz hanım, hoş nesil. Bagajı koyamız, akurat mı? Labbay. Xudo xolasa hamma joyi bo'ladi. Polni kuzov, butun boshli kuzovni qoplab chiqamiz nasib qilsa. Rahmat jigarim. Videolarını korup çarçak komadiylerini Vaktini bildi Polni kuzufunu Broni plonka kılıp bitirgenimizi Kaput, bumper, krilo, tortta eşi Patalogunu korakigenimizi Taşkı tamonla Antenasını korakigenimizi Yan krilosunu, benzin bakını, orka bumperini, orka bagajını Hullas Polni kuzuf Broni plonka hizmetinden toluk çıkargenimizi Bundan oldingi time lapse variantini o'zingizlar ko'rib guvoh bo'ldingizlar. O'ziga yarasha mehnati bor. Bu ishimizda ayni 240 mikronli bo'lsa, o'zi 240 mikronli topish qiyin-ku, lekin bo'lib qolganligi uchun bu avtomobilni 240 mikronli plyonkada samovastanovleniye bo'ladigan polivritan plyonkasida qoplab chiqqanmiz. Hozir o'zi ko'p joyda 220 mikron va 200 mikronligi ommabop hisoblanadi. Xo'p, polni kuzov En arzon varianti hozirgi kunda 20 milyon so'mga butun boshli avtomobilni tashqi tomonini kuzupini himoya qilib turuvchi qoplama bilan qoplab chiqsa bo'ladi. Eng arzoni. U 1900 mikron hisoblanadi, 1900 mikron deyiladi. Gibrid hisoblanadi. Agar poliuretan, ya'ni o'zini o'zi tiklaydigan xususiyatga ega bo'lgan plyonkadan polni kuzup qoplaydigan bo'lsak, 30 milyon so'mdan boshlanadi. Katta mashinalarga qimmatroq bo'ladi chunki ularga ko'proq material ketadi. Bu plyonkaning foydali taraflari shundan iboratki, avtomobilga har qancha yil tursa ham o'zini zavodskoy bleskini hech qanaqasiga yo'qotmaydi va toshbosh deganda, u kim xayol bilan yosh bolachalar nimadirda qirib qo'yganda ham kuzoviga hech narsa qilmaydi. O'zini zavod bleskiga, zavod kraskasiga hech narsa qilmaydi. Xullas Qimmat avtomobil xarid qilgan qadrdorlarimizga hozir mana juda ham ko'p ommalashyapti. Yevropadan, o'zga yurtlardan, chet ellardan juda ham
ko'p avtomobillar bizning diyorga kirib kelmoqda. Bu avtomobillarning narxi ko'pchiligiga ma'lum. Bu avtomobilning o'zini narxi hozirgi kunda 36600 dollar atrofida turadi. Bunaqa avtomobilni polni kuzoviga, masalan, eng arzonini qildirgan taqdirimizda ham 20 million so'mlik narsa qildirganimizda ham 2-3 yil, 4-5 yildan keyin sotadigan bo'lgan taqdirimizda ham o'zini zavod holatda saqlangan holatda turadi. Xullas, narxi tushib ketmaydi. Narxi tushib ketmasligi uchun boshida azgina rasod qilishimizga to'g'ri keladi. Xullas, avtomobillarni polni kuzovini mana shunaqa yaltiratib, chotki qilib, bronik plonka qilib berish kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. 20 million, 30 million va 50 million so'mlik bronik plonka qoplash xizmatlarimiz mavjud. Hammasining farqi plonkasida bo'ladi. Agar poliuretan i gibrofobi yuqori bo'lgan, sifati zo'r bo'lgan plonkalar bo'ladigan bo'lsa, eng zo'rlari 50 million so'mga bitadi. Undan arzonrog'i 30 million so'mga qilib beramiz. Ular ham poliuretan hisoblanadi, lekin 20 millionga gibrid hisoblanadi. O'zini o'zi tiklashlik xususiyati bo'lmaydi. Undan keyingi holatlarda o'zini o'zi tiklashlik xususiyati va gibrofobi o'ziga o'sha suv turmaslik xususiyati yuqori bo'lganligini hisobiga bundan 20 milliondan keyingi 30 million 50 millionligi qimmatroq bo'ladi. Ya'ni suv puv tegani xuddi keramikiga o'xshab, mashinalarni bitta moyka qilasizlar, bir kunda chang bo'lib qolmaydi. 3-4-5 kunlab chang ustidan sirg'anib tushib ketaveradi. Yomg'ir yog'ganda ham yoki har qanaqa holatda ham yomg'irli qotib dog' bo'lib qolmaydi. Yusha tezlikda yurganda sirg'anib tushib ketaveradi. Bitta lyoqki ustini artib olsanglar, avtomobil yana yangiday bo'lib o'zini holatiga qaytib turadi. Qolgan obzorlarni xudo xolasa boshqa videolarda qilamiz. Bu obzorimizda Kia K5 avtomobilini butun kuzovini qanday qoplanganligi to'g'risida bo'ldi va nech pulga qoplattirish mumkinligi to'g'risida bo'ldi. Video qandaydir darajada foyda keltirgan bo'lsa xursand bo'lamiz. Kia K5 avtomobilini haydaydigan yoki umuman boshqa turdagi qimmat avtomobillarni xarid qilayotgan akalarimizga eslatmamizni kesanglar, xudo xolasa mana shunaqa polni kuzovini o'sha videoda tez bo'lsa ham, ko'rsatilgan bo'lsa ham qoplab berish mumkin bo'ladi. E'tibor uchun rahmat. Kia K5 avtomobilimiz tayyor bo'ldi.